Ma'lumki, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning rivojlanishida kichik sanoat zonalarining ham munosib o'rni bor. Shu ma'noda Toshkent viloyati Qibray tumanida tashkil etilgan kichik sanoat zonalari tadbirkorlarga qo'shimcha qulaylik va imkoniyat yaratish, hududning sanoat salohiyatini oshirish bilan birga mamlakat iqtisodiyoti rivojiga ham katta hissa qo'shmoqda. Hududlarda kichik sanoat zonalariga istiqbolli loyihalarni jalb qilish bo'yicha bajarilayotgan ishlar. Ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun tashkil etilgan ana shu mavzudagi media turda mazkur jarayonlarning bugungi holati bilan tanishildi. Hozirgi kunda Qibray tumani kichik sanoat zonasida 12 ta korxona faoliyat yuritmoqda. Media tur ishtirokchilari dastlab optik linzalar va ko'zoynak gardishi ishlab chiqarish korxonasida bo'lishdi. Mazkur loyihaning qiymati 3 milliard 400 million so'mni tashkil etadi. Bugungi kunda esa 25 nafar hudud aholisi ish bilan ta'minlangan. Ishxonada ochilgandan buyon shu joyda faoliyat yuritaman. Ishxonamiz ochilganiga 1,5 yilcha bo'lib qoldi. Biz achkilarni chiqazamiz. Achkiga g'ulof sifatida putlar ham tikiladi. Ishxonamiz 25 kishilik ish joyi bilan ta'minlangan. Kelajakda bundan ham ishchilarni ko'paytirish niyatimiz bor. Men bu ishxonam men xonadonimga yaqin bo'lganligi sababli men bu ishxonani o'zimga ma'qul deb bildim va ishxonamizdagi har bir texnikani astoydil o'rganib harakat qilyapmiz va ancha munchasini o'rganib ham oldik. Kelajakda bundan ham yaxshiroq, sifatli va bundan ham ko'proq achkilar bilan ta'minlashga harakat qilamiz. Karantinda ishxonamiz ishlamadi. Karantindan keyin yana chiqib, ish faoliyatimizni davom ettirdik. Ko'p ishchilar ishga chaqirilmadi. Ishchilar soni hozircha kamroq, lekin ish jarayoni davom ettiryapmiz. Aytish joiz, bugungi kunda kichik sanoat zonalarida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarga bo'lgan talab ortib bormoqda. Sababi aynan shu yerda ish boshlagan tadbirkorlarga yaratilayotgan qator imtiyozlar mahsulot tan narxini arzonlashtirib, sifatini oshirish imkonini bermoqda. Qibray tumanidagi mebel ishlab chiqarish korxonasida ham yildan yilga mahsulot sifati yaxshilanib, ishlab chiqarish hajmi oshib bormoqda. Mas'uliyati cheklangan jamiyatda 15 nafar yosh yigit-qizlar ish bilan ta'minlangan. Korxonamiz ochilganiga 10 yil bo'lgan. 10 yil ichida biz 2017-yilgacha ijarada o'tirganmiz. 2017-yilda prezident qarori bilan Qibray kichik sanoat zonasidan joy olganmiz. Hozirgi kunda 15 kishiga ish joy yaratganmiz. Asosan ishlaydigan yoshlar shu mahallada yosh yigit-qizlar ishlaydi. Asosan ishlab chiqaradigan mahsulotlarimiz yotoqxona mebellari, oshxona mebellari, kelajakda yana turlarimizni ko'paytirmoqchimiz, xudo xolasa. Asosan maqsadimiz yoshlarga ishchi o'rin ko'paytirib, mashhidagi mahalladagi yoshlarga ish berish asosiy maqsadimiz. Chiqarayotgan mahsulotlarimizni turlarini ko'paytirish. Kelajakda yana qurilish qiladigan niyatlarimiz bor. Hozirgi kunda svet, suv, gaz tomonlardan hech qanaqa muammolarimiz yo'q. Asosan ichki bozor ta'minlanyapti asosan. Xudo xolasa eksport mahsulotlar ishlab chiqarish niyatlarimiz bor. Media tur davomida jurnalistlar hududdagi polietilen mahsulotlarini ishlab chiqarish jarayoni bilan ham tanishdi. Mazkur korxona ishga tushganiga ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, ishlab chiqarish sohasida yaxshi natijalarga erishmoqda. Korxona 5 xil paletlarning paket ishlab chiqaramiz. Kichik korxona 1 yildan beri shu sohada ishlab kelyapmiz. 16 ta ishchi ishlatamiz. Mahalladan chiqishadi. Bizda ishlaydigan odamlar 20 tadan ortiq texnikamiz bor. Va o'zimizda qayta ishlab chiqarish ham bor. Masalan, paket bir chiqib ketib qolsa, uni
Yana boshqatdan atrobotga qilamiz, shu yerda o'zida. Xohlasa rejalar keng 2021 yilga eksportlarni yo'lga qo'yib, ishchi o'rnini ko'paytiramiz. Tikuv trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarishga yo'naltirilgan navbatdagi korxona ham kichik sanoat zonasida ishga tushirilgan istiqbolli loyihalardan. Umumiy quvvati yiliga 180 tonnani tashkil etadigan korxonadagi zamonaviy ishlab chiqarish uskunalari Germaniya va Xitoy davlatlaridan keltirilgan. Bu korxonada ham 10 nafar yoshlarni bandligi ta'minlangan. Kichik sanoat zonasidagi muvaffaqiyatli loyihalardan yana biri skoch ishlab chiqaradigan korxona hisoblanadi. Faoliyatini kengaytirish va mahsulot turlarini ko'paytirishni rejalashtirayotgan ishlab chiqaruvchilar ichki bozorni sifatli mahsulotlar, mahalliy aholini esa ish bilan ta'minlagan. Biz skoch ishlab chiqarish faoliyati bilan 2014-yildan beri shug'ullanamiz. Bu yil mana 6 yil bo'ldi. Bu prom zonada 2017-yilda o'sha tenderda g'olib chiqib shu joyni oldik. Mana shu yerda kreditga qurilish qilib, mana Xudo xolisi 1 yildan oshdi, ko'chib kelib mana shu yerda ishlayapmiz. Xo'p, korxonamizda 15 ta ishchi bor hozircha. Endi karantin bo'lgani uchun savdo sotuv ba'zi ozgina susaygan, ta'sir qildi bu narsa. Endi bir 3-4 oydan keyin yana joyiga tushib ketadi degan umiddamiz. Sharoitlar yaxshi. Hamma narsamiz bor. Bolalar ham xursand, hamma ishlayapti. Bizda endi asosan shu skoch sohasi, endi skoch ham o'zini razmerlari, bir-ikkita variantlari bor, rangli, rangsiz. Shu yo'nalishda hamma variantlarni qilib beramiz. Bizani texnikalar qisman Xitoydan kelgan, qisman Turkiyadan kelgan. Hammasi ishlayapti, yaxshi. Bu yoqda bo'sh joyga endi shu o'zimizning yo'nalishda yana ham kattaro abarudoniyalarni olib kelib, xomashyosini shu yerda ishlab chiqarish maqsad. Nimaga? Chunki tan narxini pasaytirib, o'sha bozordagi iqtisodiyotga so'ralayotgan narx-navoda konkurentsiya bo'lish uchun yana ham tan narxini tushirmoqchimiz. Shuning uchun reja bilan o'zi loyihasi ham buzdaniyani o'shanga moslab qilingan. Xudo xolisi keyingi yilga mo'ljal qilyapmiz uni ham. Endi mana bu yil pandemiya bo'lgan uchun ozgina cho'zilib qoldi bu narsa. Asosan ichki bozor bizda. Endi eksportga ham harakat qilinyapti, lekin u o'sha keyingi etaplarimiz ichiga tushgandi. O'shanda biz narxni raqobat bardosh qilib chetga chiqarsak bo'ladi. Xibray kichik sanoat zonamiz 2017-yil prezident qarori bilan 394 sonli qaror bilan tashkil topgan. Bet avval Toshkent shahar suv soz balansidagi qurilishi bitmagan sanitariy profilaktika binosi bo'lgan 3,5 gektar joy mana ishlab chiqarishga berilgan. Kichik sanoat zonamizda 12 ta loyiha, 11 ta tadbirkor ish faoliyatini boshlagan. Bugunda qurilishlarni boshlab ish olib bormoqda. Rejamizda 500 dan ortiq ish o'rni yaratish, bugungi kunda 300 nafar ishchi ishlayapti. Umumiy investitsiya miqdorimiz 20 milliard so'm. Investitsiya miqdorlarini oshirish borasida qo'shimcha qurilish ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda 9 ta loyihamiz to'liq ishga tushgan. Qolgan 3 ta loyiha bo'yicha qurilish ishlari olib borilmoqda. 2021 yilga kelib to'liq 100% kvotada ishlash rejalashtirilgan. Buning natijasida 600 dan ortiq ish o'rni yaratiladi. E'tiborlisi kichik sanoat zonasidagi tadbirkorlar zamon talabi asosida faoliyat yuritmoqda. Natijada ishlab chiqarish turi va hajmi ortib, yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Bu esa o'z navbatida mamlakat iqtisodining yuksalishi, aholi farovonligini yanada oshishiga xizmat qiladi.